Assalomu alaykum aziz hamyurtlar, sizlarga davlat tarafidan qo'yilgan ofitsialni avtobuslarni taklif etamiz. Moskva Toshkent, Toshkent Moskva hamda Sankt-Peterburg Toshkent reyslari har kuni 20:00 da jo'naydi. Batafsil ma'lumotni ekraningizdagi raqamlar orqali olishingiz mumkin. Assalomu alaykum Reformus kanalining obunachilari va internet foydalanuvchilari. Biz boshladik. Moskvaga yana dron hujumi bo'ldi. Kecha 6-avgust kuni uchuvsiz uchish qurilmalari bilan yana Moskva viloyatidagi obyektlarga hujum qilindi. Bu haqda Rossiya Federatsiyasi Mudofaa vazirligi xabar bermoqda. Soat 11:27 da Kiyev rejimining uchuvsiz samolyotlari tomonidan Moskva viloyatidagi obyektlarga terakt uyushtirishga urinish bartaraf etildi, deyiladi Mudofaa vazirligi Telegram kanalida. Aytilishicha, dron Podolsk viloyati hududida havo mudofaasi yordamida yo'q qilindi. Uyushtirilgan hujum oqibatida qurbonlar va vayronalar yo'q. Eslatib o'tamiz, Rossiya poytaxti Moskvaga 24-28-30 iyul va 1-avgust kunlari ham dronlar hujumi uyushtirilgandi. 31-iyul kuni mansabdor shaxslar, rahbarlar va boshqa xodimlarga ixtiyoriy ravishda masofadan ishlash taklif qilindi. Bayraktar Saudiyada ishlab chiqarilishi bo'yicha shartnoma imzolandi. Saudiya Arabistoni harbiy sanoat kompaniyasi Sami va Turkiyaning Baykar kompaniyasi qirollikda Bayraktar Akinsi jangovar uchuvsiz samolyotlarini ishlab chiqarishni mahalliylashtirishni nazarda tutuvchi shartnoma imzoladi. Bu haqda Sami kompaniyasi X ijtimoiy tarmog'idagi sahifasida ma'lum qilgan. Biz Turkiyaning Baykar kompaniyasi bilan Saudiya Arabistonida Bayraktar Akinsi uchuvsiz uchish apparatlari va ularning komponentlarini ishlab chiqarishni mahalliylashtirish bo'yicha strategik shartnoma imzolanganini e'lon qilishdan mamnunmiz. Bu kelishuv milliy mudofaa sanoatini qo'llab-quvvatlashdagi rolimizni kuchaytiradi va imkoniyatlarimizni kengaytiradi, deyiladi kompaniya bayonotida. Zelenskiyning aytishicha, Ukraina Fransiyadan uzoq masofali Skalp raketalarini olgan. Ukrainada Ukraina qurolli kuchlari harbiy havo kuchlari kunida harbiy xizmatchilarini taqdirlash marosimi bo'lib o'tdi. Unda Zelenskiy ham Skalp raketalaridan biriga o'z dastxatini qoldirdi. Parijning Skalp raketalarini Kiyevga yetkazib berishga tayyorligi NATOning Vilniusda 11-12 iyul kunlari bo'lib o'tgan sammitida ma'lum bo'ldi. Keyin rejalar shaxsan prezident Emmanuel Macron tomonidan tasdiqlandi. Ukraina brigadalari qarshi hujumning 3-chi bosqichiga o'tishga tayyorlanmoqda. Taxminlarga ko'ra bu oxirga bo'ladi, deb yozadi sharhlovchi Tom Uotling Britaniyaning Express gazetasi uchun maqolasida. Ekspertning so'zlariga ko'ra, Ukraina qurolli kuchlarining qarshi hujumi G'arbning og'ir texnikasi bilan jihozlangan mexanizatsiyalashgan brigadalar jangga kirishi bilan yakunlanadi. Uotlingning ta'kidlashicha, iyun va iyul oylarida ukrainalik harbiylar katta yo'qotishlarga uchragan mudofaa chizig'iga chuqur kirib borgan. Uning so'zlariga ko'ra, muvaffaqiyatsizlik Ukraina qurolli kuchlari qo'mondonligini taktikani tubdan o'zgartirishga va omon qolgan texnikani yakuniy bosqichga qoldirishga majbur qildi. Rossiya Xavfsizlik Kengashi raisi o'rinbosari Dmitriy Medvedev Jiddada bo'lib o'tgan Ukraina bo'yicha maslahatlashuvlarga izoh berdi. Medvedevning ta'kidlashicha, urushni tugatishni istagini qoralash qiyin va BMT nizomiga havolalar bilan bahslash mumkin emas. Shu bilan birga, tinchlikka oid har qanday takliflar 3 asosiy shart bajarilgan taqdirdagina muvaffaqiyatga erish imkoniyatiga ega, deya qo'shimcha qildi u. Ular orasida rasmiy tarixiy sharoit va bugungi voqelikni inobatga olgan holda mojaroda har ikki tomon ishtirok etishini ham aytib o'tdi. Medvedev o'z postida ta'kidlaganidek, tarixan Ukraina davlati 1991-yilgacha mavjud bo'lmagan. Bu aniq narsalarni tan olishga tayyor vositachi muvaffaqiyatga erish imkoniyatiga ega, qolganlarning hammasi hech kim emas, biroq muzokaralarning o'zi hali kerak emas. Video ostida o'z fikringizni qoldiring, haqorat qilmang. Biz urushda ishtirok etayotgan biron davlat tarafdori emasmiz, tinchlik tarafdorimiz. Reforma o'z voqealar rivojini yoritishda davom etadi. Video yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang. Kanalimizga obuna bo'lib, bizni kuzatishda davom eting. Salomat bo'ling.